Bo'ldi mana o'tgan safargi muammoni qaytarmasligimiz kerak. Rekord bo'lyapti. Mana biz rahmat Telegramga. Xo'p, aytib o'tganimdek, sizlarga mana shu chiroyli formatda tuzib chiqdim. O'zim birma-bir yozib chiqdim. Bugun sizlar bilan o'tadigan narsamiz birinchi part 1 ni, ya'ni reading part 1 ni bitta qaytaramiz. Sababi o'tgan safargi darslarimizdan keyin ham uncha-muncha sizda savol qolgan bo'lishi mumkin. Imkoni boricha mana shu savollarni yo'qotishni harakatini qilaman bugun. Birinchi o'rindagi asosiy oldimizga qo'ygan narsa shu va undan keyin masalaga tashlab beraman. Mana ikkinchi nimani, ya'ni buni ham chiroyli qilib tuzib qo'ydim. Buni o'zlaring bajarasizlar mana shu nima davomida. Ya'ni darsdan keyin darsimiz yarim soat bo'lar, 40 minut bo'lar. Mana shu darsdan keyin siz bajarishingiz kerak bo'ladi. Mana shuni javobini tashlaysiz. Ma'lum bir vaqt beraman. Atali har bir savolga 1,5 minutdan 1 minutdan bo'ladigan bo'lsa ham mana 6 minut vaqt beraman mana shuni bajarishingiz uchun va javoblarni shaxsan o'zim tekshirib beraman. Buni ertaga keyin videosini o'zim chiroyli qilib tashlab qo'yaman sizlarga, correction, ya'ni analiz qilingan variantini. Va undan keyin reading part 2 ga o'tamiz. Part 2 ni mana shunaqa, ya'ni reklama nimalari mana shunga o'xshash narsalar bo'ladi. Buni bitta ko'rib chiqamizda, part 2 qanaqa bo'lishini bitta sizlarga ko'rsatib, hali xiraroq variantida ko'rsatib o'taman. Keyin bajarishimizni mana shu chiroyli tiniq formatida qilamiz. O'ylaymanki, hammangizga tiniq ko'rinyapti. Agar mabodo tiniq bo'lmasa, internetlaringda bo'ladi muammo. Chunki bundan tiniqlashtirishda imkoni yo'q. Demak, reading part 1 da boshladik. Reading part 1 da odatda bizga xuddi mana shunaqa tekstlar beradi. Tekstlarda ba'zi bir paytda bunaqa, ya'ni sarlavhasi bo'lishi mumkin yoki sarlavhasi bo'lmasligi ham mumkin. Agar sarlavhasi bo'ladigan bo'lsa, siz nima o'qib turganingizni juda ham yaxshi bilasiz. Agar mabodo sarlavhasi bo'lmasa ham, mana bu joylarini o'qishni boshlaganingizda o'zi gap nima haqida ketayotganligi bemalol ayon bo'ladi. Xo'p, qaytarib o'taman. Reading part 1 da sizdan talab qilinadigan narsa har bir mana bu bo'sh joylarga, misol uchun mana birinchi bo'sh joyimizga, ikkinchi bo'sh joyimizga, uchinchi va ya'ni 4-6 ta bo'sh joyimiz bo'ladi bizda. Bizga berilgan mana shu 6 ta bo'sh joylarga siz javoblarni tekstni ichidan topib yozishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana 6 ta savol mana shu bo'ladi. Ya'ni tekstni ichi polni mana shu tekstlarni ichidan javoblar chiqishi mumkin mana shu 6 ta bo'sh joylarimizga. Va bularga faqatgina siz one word, ya'ni bir dona so'z yozishingiz mumkin. Xolos, ya'ni bitta so'z bilan mana shu joyda to'ldirib ketasiz. Xo'p, yana qaytarib o'taman. Javoblar odatda mana shu berilgan qismni tepasidan, ya'ni oldingi gaplaridan chiqishi ham mumkin yoki keyin ham chiqishi mumkin yoki umuman mana bu yerdagi 6-chi nimaga savolga javob mana bu tepadagi qatorlardan chiqishi mumkin yoki umumiy, hattoki mana shu readingni boshlanish qismidagi boshdan ham chiqishi mumkin. Demak, tushunarli bo'lsa, qonun qoidalar mana shu. Ya'ni reading part 1 odatda multi-level reading part 1 sizdan har bir bo'sh joylariga bittadan javob, ya'ni bittadan so'z yozishingizni talab qiladi. So'zlarning barchasi mana shu tekstda o'zining ichidan chiqadi va hech qaysi so'zni imkoni boricha siz o'zgartirmasdan yozasiz. Ya'ni word form hech qanaqasiga o'zgarmaydi. Shuni ichida bori to'g'ri javob bo'lib 2 yoki 3 mana shu joylarga tushadi. Demak, hammaga tushunarli bo'ladigan bo'lsa, boshladik. Would you like to be an astronaut? Ya'ni siz astronavt bo'lishni xohlaysizmi degan reading savol tur ekan. Reading savol turmas mavzusi. You don't have to be Superman to fly in space. Ya'ni space'da, koinotda uchish uchun siz Superman bo'lishingiz shart emas. Many men and women from many different countries have done it. Ya'ni juda ham ko'p erkak va ayollar har xil mamlakatlardan, ya'ni har xil mamlakatlardan bo'lgan juda ham ko'plab erkak va ayollar buni allaqachon bajarishgan. Ya'ni have done it turib bizga present perfect zamonda aytyapti. Demak, allaqachon bajarib bo'lgan degan narsani tarjima qilamiz. For example, misol uchun, the European Space Agency now has 14 astronauts from 8 different. Ya'ni European Space Agency'sida hozir deyapti 14 ta astronavt bor, 8 ta har xil, ya'ni o'z-o'zidan batga har xil kelyapti-da. Nima yozamiz ekan? Nima yozishimiz aniq.
noun yozishimiz kerak va u nounimiz ko'pligida bo'lishi kerak. Sababi eight different degan narsa turibdi. Ya'ni 8 ta har xil nimadirlardan. Xo'p, o'z-o'zidan bunday o'ylab qaraydigan bo'lsak, ayol va erkaklar degan narsalar ketyapti bu yerda. 14 ta astronavtlari bor ekan, har xil mamlakatlardan degan narsa tushishi ehtimoli juda ham katta. Va shuning uchun batga biz country degan narsani mana bu joyda ko'rdik. Ya'ni countries javoblarda mana imkoni boricha mana bu rangni belgilab qo'yamiz javoblarda. Countries degan narsa birga tushyapti demak. Ya'ni har xil mamlakatlardan degan narsa bo'lyapti. Countries. Xo'p. Demak, birinchi savolimizga javob tushunarli bo'lsa, mana shu joydan chiqdi. Ya'ni siz eight different o'z-o'zidan batga noun va uni ko'pligidaligini ham qarashingiz kerak, sababi eight degan raqam turibdi, ya'ni ko'pligida. The first thing is this, you need to be sure it's the nimadir that you really want to do. Ya'ni siz eng birinchi narsa deyapsiz qilishingiz kerak bo'lgan, siz amin bo'lishingiz kerak ki, you need to be sure amin bo'lmoq, siz amin bo'lishingiz kerakki, u deyapti, ya'ni mana shu astronavtlik nimasi bo'lsa kerak, adashmasam, that you really want to do. Ya'ni siz haqiqatdan ham qilishni xohlaydigan nimadir bo'lishi kerak. Va o'z-o'zidan batga ham nima yozamiz? Noun yozishimiz kerak bo'ladi. Jitchani o'chirib tashlaylik. Xo'p. Noun yozishimiz kerak batga ham. Hop, noun hozircha bizga chiqqan yo'q. Nimadan? Ya'ni mana shu chatgacha tushadigan joylardan hali chiqqan yo'q. Demak, o'qishda davom etamiz. It requires years of study at university before astronaut training even begins. Ya'ni astronavt nimalar training, ya'ni astronavt bo'lish uchun shug'ullanish boshlanishidan oldin deyapti. Juda ham ko'p study, ya'ni universitetda o'qish talab qilinadi sizdan. Ya'ni astronavt bo'lish uchun. Most people start this job. Xo'p, juda ham ko'p odamlar bu kasbni boshlashadi between 27 and 37, ya'ni 27 yoshdan 37 yosh oralig'ida boshlar ekan. Ya'ni years of age. Xo'p, endi batga biz ikkiga noun tushish kerak dedik. Siz haqiqatdan, ya'ni you need to be sure deyapti. Siz amin bo'lishingiz kerakki, that you really want to do. Siz o'zingiz qilishni xohlaydigan kasbligiga amin bo'lishingiz kerak degan narsa tusharmikin? Ha, albatta tushadi. Demak, it o'z-o'zidan batga it's degan narsa turibdi. It is, ya'ni to be bu. To be dan keyin o'z-o'zidan batga noun kerak bo'ladi bizga. Noun kerak bo'lganligi uchun biz ana shu yerga jobni javob qilib olamiz. Ya'ni job, siz o'zingiz o'ylagan kasbmi yo'qmi, shu narsani oldin o'ylab ko'rishingiz kerak, ya'ni amin bo'lishingiz kerak degan narsani aytayapti. Xo'p, endi bu yerda bitta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak balla. Bu nimani savol turini bajarib turgan paytimizda birinchi o'rinda shoshib bo'lmaydi. Ikkinchi o'rinda mana shu o'qish jarayonida siz tarjimangiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, albatta, hattoki taxminiy variantni siz o'ylab ketasiz. Ya'ni taxminiy variant o'z-o'zidan bitta mana bu gapni tarjima qiladigan bo'lsak, the first thing is this, ya'ni eng birinchi qiladigan ishingiz deyapti, you need to be sure, amin bo'lishingiz kerakki, that you really want to do. Ya'ni siz o'zingiz xohlaydigan kasbmi yo'qmi deb turib tarjima qilib ketsangiz bo'laveradi. Ya'ni astronavtlik albatta bu biror insonning kasbi bo'ladi. Xuddi hamshiralik yoki doktorlikka o'xshab. Demak, tushunarli bo'lsa, ikkinchi javobimiz ham, ya'ni job ko'rganingizdek pastidan chiqyapti. Davom etamiz. Many astronauts also get a nimadir to become pilots first. Ya'ni juda ham ko'p astronavtlar deyapti. Nimadirdan o'tishadiki, nimadir olishadi. Getda har xil ma'nolari bor. Ma'nosiga qarab turib o'zgarib ketaveradi. To become pilots first. Ya'ni astronavt bo'lishdan oldin u odamlar pilot, ya'ni biror bir samolyotni uchuvchisi bo'lish kerak ekan. Uchuvchisi bo'lish uchun
nimadirlardan o'tish kerak ekan. Xo'p, o'zidan bitta bizga kerak bo'ladigan narsa o'qigan joyimizda turibdi. Training, ya'ni shug'ullanish degan narsa bo'lyapti. Training. Ya'ni 3 ga training to'g'ri javob bo'ladi. To'g'ri javob bo'ladi, sababi ular deyapti. Sizni nima qilish uchun astronavt bo'lishingizdan oldin o'sha uchuvchi bo'lib traininglarni olishingiz kerak. Ya'ni mana shu traininglardan, shug'ullanishlardan o'tishingiz kerak degan ma'noda kelyapti. Xo'p, hammaga tushunarli bo'ladigan bo'lsa, 3-javobimiz ham davom etamiz. Keyingi nimamiz? Nimadir come from all over Europe and the world. Ya'ni kelishadi deyapti. Ya'ni batga o'z-o'zidan nima qilishimiz kerak? Gapimizga subject kerak. Ya'ni gap kallasi yo'q. Xo'p, kallasi nima bo'ladi? Hozir ko'rib olamiz. Odammi bu, g'ishtmi bu, toshmi bu? Bu hozir ko'rib chiqamiz. To'ppa-to'g'ri Azdahra Rustamova juda ham ajoyib. Bilamiz, siz top readersiz, C1ingiz bor. Faqat javoblarni aytib qo'ymayman, men tushuntirib o'tishim kerak. Hop, come from all over the world, all over Europe and the world. Ya'ni kelishadi Yevropa va butun dunyo bo'ylab deyapti. Hop, o'zidan kim keladi? Astronavtlar degan narsa. And important that they deyapti. They deydigan bo'lsa, they can speak the same languages. Ya'ni ular butun Yevropa va dunyo bo'ylab kelar ekanda va eng muhim narsa ular bir xil tilda gaplashishlari ekan. Hop, endi they deyapti, batdagi demak bizga ko'rinmayotgan joy ham ko'pligida bo'ladi. Hop, ko'pligida bo'ladigan bo'lsa, tepanimda qarab chiqamiz. Mana bu yerda turib ekan o'zi. Astronavtlar degan narsa. Ya'ni astronavtlar batga to'g'ri javob bo'lyapti. Ya'ni astronavtlar astronavtlar Yevropa bo'ylab, butun Yevropa bo'ylab yoki butun dunyo bo'ylab kelishadi va ularda eng muhim narsa ular bir xil tilda gaplashishlari degan javob bo'lyapti. Xo'p, hammaga tushunarli bo'lib turgan bo'lsa, juda ham xursand bo'laman. Endi bundan ortiq tushuntirib berishda adashmasam imkoni yo'q. Xo'p, o'z-o'zidan to'g'ri astronavtlar degan to'g'ri javob bo'lyapti. Chiqqan joyi mana tepasidan bo'lyapti, shunchaki. Xo'p, aytib o'tganim yoki tepadan yoki pastdan chiqadi javoblar. They, ya'ni bir xil tilda gaplashish kerak degan joygacha keldik. Mana bu yergacha endi davom etamiz. They have to speak English, ya'ni ular ingliz tilida gaplasha olishi kerak. And they are given Russian lessons. Va ularga shu bilan birgalikda ya'ni rus tili darslari ham o'tilar ekan. Some, ya'ni ba'zi birlari also learn another language. Xo'p, endi mana bu yerdagi juda ko'pchilik nimani odatda grammatik strukturani tushunishmaydi. Juda ham ko'pchilik IELTS yoki seferga o'tgan paytimizda biz imkoni boricha readinglarda ham yoki boshqa narsalarda ham repetitiondan qachiishda, ya'ni repetition hali bitta so'zni qaytarish o'rniga one yoki some yoki many degan narsalarni aytib ketishadi. Bu narsa shunchaki undan oldingi yoki umumiy mavzuga tegishli insonlarga bo'laveradi. Misol uchun bu yerda some deyapti, ba'zi birlari degan narsa, ya'ni ba'zi some o'zimda olib qaraydigan bo'lsak, biroz degan ma'noni bildiradi. Ya'ni agar nounlarga nisbatan ishlatadigan bo'lsa, ammo bu yerda odamga nisbatan, ya'ni astronavtlarga nisbatan ishlatilyapti. Shuning uchun bu yerdagi some ba'zi birlari degan bo'lib tarjima qilinyapti. Ya'ni mana shunga e'tibor qaratishimiz kerakki, shu ham chalg'itib qo'yadi, ya'ni tarjima qilib turgan paytingizda. Ya'ni har doim sizga some astronavt deb qaytaravermaydi. Shunchaki some yoki shunchaki many deb ketishi o'sha gap kim haqida ketib turgan bo'lsa, o'sha insonlarni bildirib o'tadi. Demak, davom etamiz. Some also learn another language. Ya'ni ba'zilari boshqa tillarni o'rganishar ekan astronavtlar. For example, Japanese, ya'ni yapon tilini ham. As a number of astronauts are nimadir speakerlar. Ya'ni to'g'ri javob juda ham oddiy soda chiqyapti. Yapon tilini o'rganishadi, ba'zi birlar boshqa tilni ham o'rganishadi. Misol uchun yapon, chunki number of, ya'ni bir nechta astronavtlar
yapon tilida ham gapirishadi degan narsani aytyapti. Shuning uchun bu yerda to'g'ri javobimiz Japanese bo'lyapti 5 ga. Xo'p, tushunarli bo'ladigan bo'lsa, davom etyapmiz. If you are still at school and you'd like to be an astronaut when you are older, ya'ni agar siz hali maktabda bo'ladigan bo'lsangiz va katta bo'lganingizda astronavt bo'lishni xohlasangiz, it's not too early to start developing the skills you will need. Ya'ni sizga kerak bo'ladigan skilllarni, ya'ni qobiliyatlarni rivojlantirishga hali ya'ni kech emas. Ya'ni maktabda o'qib bo'lsa kech emas. Playing video games is a great thing to do. Ya'ni video o'yinlar o'ynash juda ham ajoyib narsa siz uchun. As it helps you to think quickly and clearly. Chunki u sizga tez va o'sha ravon o'ylashga yordam berganidek degan narsani aytyapti. This is what you will need to do when you travel in. Ya'ni this is what you will need degan narsa mana bu yerdagi think quickly and clearly ga tegishli bo'lyapti. Ya'ni bu narsani olib kelib beryaptiki, what you will need to do. Ya'ni siz qilishingiz kerak bo'lgan narsa o'sha qayergadir borganingizda think quickly and clearly degan narsa bir-biriga urg'u berib bog'lab kelyapti gaplarda. This is what you will need to do when you travel in qayerdadir. Ya'ni siz qayerdadir sayohat qilib turgan paytingizda sizga tez o'ylash va fikrlash kerak bo'lar ekan. Va o'z-o'zidan astronavtlar qayerda sayohat qiladi? Endi to'g'ri javob yozishlar mumkin chatda. Qayerda sayohat qiladi? Space to'g'ri. To'g'ri javob bitta space bo'lyapti. Xo'p, space qayerdan kelyapti desalaring, space u tomorqadan, ya'ni readingimizni eng boshlangan joyidan chiqyapti. Albatta, Space Agency endi bu asosiy agensiyaning nomi bo'lganligi sababli. Xo'p, hammaga tushunarlimi? Ya'ni part 1 savol turi yana boshqatdan chiroyliroq qilib, muhimroq qilib tushuntirib berdim sizlarga. Imkoni boricha asosiy mana bu grammatik strukturalarga ham qayerdan nimaga tegishli bo'lyapti, shu narsalarni ham o'ylab olishimiz kerak. Sababi bu savolni javoblarini topdingiz, mana aytaylik, yana bitta strategiyani o'rgatib qo'yay sizlarga. Juda ham ko'p o'zim o'quvchilarimda bugun ham ko'rdim yoki boshqa paytlarda ham ko'raman. Eng asosiy katta qilinadigan xato mana bu yerga javobni yozganingizdan keyin o'sha gapni yana birro tarjima qilib ko'rmasligingiz. Ya'ni o'sha javobingiz bilan birgada, misol uchun ba'zi bir o'quvchilarimni ko'raman, xatolar endi hozir ko'rib turishgandir. Xatolari shunaqa darajada bo'ladiki, kulgili xatolar, ma'noga tushmaydi. Mana shu 8 different countries oldiga endi mana shu yerga xuddi mana bu yerda men degan narsani olib qo'ygan, yoki women degan narsani olib qo'yganda gap. Ya'ni siz agar yoki Superman degan narsani olib qo'yganda, ya'ni 8 har xil 8 ta different, ya'ni har 8 ta har xil Supermanlardan 14 ta astronavt yasab bor ekan. Yo'q, bu narsa umuman tushmaydi. Shuning uchun imkoni boricha siz javoblarda xuddi mana biriga javob, biriga countries, ikkiga javob, ya'ni ko'rganingizdek noun yozib olyapman. Nimaga tushishi mumkinligini albatta siz taxmin qilishingiz kerak. Nounmi, adjectivemi, shunga o'xshagan narsada. Mana bu yerda Japanese nima bo'lyapti? Speakerlar. Nounni o'zi tayyor bor bizda. Bu noun. Speaker nimamiz? Ya'ni speakers degani bu gapda noun bo'lyapti. Noun bor o'zi bizda. Endi nima topishimiz kerak? Noundan oldin odatda nima keladi? Noundan oldin albatta biz bilamiz adjective. Ya'ni adjective keladi. Mana bu Japanese adjective bo'lyapti. Ya'ni qanaqa speakerlar? Yapon tilida gaplashadigan speakerlar, ya'ni gaplashuvchilar degan narsa bo'lyapti. Shuning uchun imkoni boricha grammatikani ham yaxshiroq, chuqurroq o'rganishni maslahat beraman. Umumiy hisobda siz har bitta savol turiga, savolga mana shu part 1 da shunaqa yondashishingiz kerakki, bu o'zi aslida eng oson savol turi. Shuning uchun siz 1,5 minut vaqtingizni sarflashingiz bu umuman eng aqlga sig'maydigan ish har bitta savol uchun. Eng ko'pi bilan 10 sekund yetadi bitta javobni topishingizga sizni.
Bu degani o'rtacha hisobda zo'r reader bo'lishingiz kerak uchun tarjimangiz ham yaxshi bo'lishi kerak, lug'atlarda muammolaringiz bo'lmasligi kerak. Shunda 6 ta savolga siz yoki 1 minut yoki 2 minutda bemalol javob topishingiz mumkin. Ammo to'g'ri javob topish xuddi mana shunaqa stilda bo'ladi. Ya'ni atga nima tushadi? Ko'rganingizdek adjective deb belgilab oldimmi? Adjective tushadi, noun tushadi. Shunaqa qilib belgilab chiqishingiz kerak. O'shanda topadigan narsangiz osonroq. Keyin boshqa yonidagi narsa yo bo'lmasa fe'l, noun tushadigan joyga fe'l olib qo'yamiz yoki fe'l tushadigan joyga noun olib qo'yamiz. Bunaqa grammatik xatolarni ham oldini olib ketgan bo'lasiz. Demak, mana shu part 1 savol turimiz sizlarga tushuntirib o'tganim, har doim mana shunaqa 6 ta savol, xuddi shunaqa tekst va xuddi shunaqa tekstni ichidan siz 6 ta bo'sh joylariga tushishi mumkin bo'lgan so'zlarni yozib chiqishingiz kerak bo'ladi. Hech qachon o'zgarmaydi bu. Mabodo o'zgarsa, yangi video qilib chiqamiz. Endi yozib qo'yishimiz kerak. Nima deydi kitobi bo'yicha? Part 1 savol turi tushunarlimi degan narsa. O'zi ko'pchilik ko'ryaptimi? Yo'q, yaxshi, ko'pchilik bor ekan. Top, men qarab qo'yishim narsa 21 minut bo'libdi darsimiz. Rekord qilyapmiz. Yaxshi, YouTube'ga joylab qo'yamiz buni. Ha, albatta. Bahodirov Rustamxon o'zingizmi? Malades. Sevanga anglizmi endi, Rustamxon? Xudo xolisi. Xo'p, Rustamxon eng zo'r o'quvchilarimdan bittasi. Hozir Toshkentda o'qishadi. Xo'p, demak, tushunarli bo'ladigan bo'lsa, gapni qilsa qilamizda, naqaga nima deydi? Emotionga berilib ketib qoldim. Odatda o'quvchilarni shunday yaxshi ko'ramanki, o'sha ketishgandan keyin ham, boshqa bo'lgandan keyin ham eslab boshqa qilib o'tiramiz. Xo'p, demak, gapni qilsa qilamiz, gapni indallosi keyingi nimamizga o'tdik. Ya'ni reading part 2. Xo'p, bu reading part 2 ko'rinishi ikki xil bo'ladi. Men sizlarga bitta ko'rsatib qo'yishim kerak uni ham. Shohrux Excellence'da matematikamiz multi-level master mana kitobdan foydalanamiz odatda. Ketdi. Xo'p, har xil reklamalar bo'ladi bunda. Reklama, banner, ba'zi bir paytda bunaqa bannerli ko'rinishda ham kelib qolishi mumkin. Juda ham oddiy, sodda bo'ladi bunda. Londa berilgan bo'ladi. Javoblarga qarab turib to'g'rilab qo'yasiz, bo'ldi. Xo'p, endi ba'zi bir holatlarda, mana yana bannerli reklamalar, bular ham bannerli ekan, mana yana banner, hamma yo'q banner. Xo'p, ba'zi bir holatlarda bunaqa rasm yo'q, bunaqa yozilgan narsa ham bo'lib qolishi mumkin. O'zi aslida nimada, menga imtihonga kirganimda imtihonlarda rasmlik, mana shunaqa bannerli, keyin bannersiz ham bor edi. Hozir men aynan o'shani bannersiz ko'proq tushadigan nimasini ko'rsatib bermoqchiman. Sizlarga bannersiz qani mana shunaqa mana yozilgan, hech qanaqa banner nimalar yo'q. Mana shunaqa yozilgan nimalari bo'ladi. Bu ikkinchi turi, keyin mana yana shu turi, mana shu, ya'ni bu tushsa ham, ya'ni bannerli bunaqa rasmlik yoki shunga o'xshagan reklama, aynan afishaga o'xshagan turi tushsa ham yoki bunaqa yozilgan varianti tushsa ham, bir xil usulni hozirlarga o'rgatadigan usulni bajarsalaring, umuman muammo bo'lmaydi sizlarda. Ikkalasi ham, ya'ni unisi ham, bunisi ham ketaveradi, umuman farqi yo'q bo'ladi. Sizlarga o'rgatadigan usulim yaxshilab ko'rib chiqsalaring, o'rganib olsalaring. Xo'p. Mana bundaqa turi. Bars and restaurants o'tgan safar ham tushuntirib berdim adashmas, faqat yozib olmabmiz. Mana bunaqa turi ham bor.
shunaqa ko'rinishda ham bo'lishi mumkin yoki o'sha tepada bannerli mana ko'rganingizdek bu 3-chi ko'rinishi bo'lyapti yoki bunaqa uzunasiga ham yozib qo'yish mumkin. Ana shu 4 ta turi bor. Reklam part 2 ni umuman farqi yo'q. Qaysi biri qanaqa tushishidan qat'iy nazar hozir sizlarga o'rgatadigan uslubimda ishlaydigan bo'lsalaring umuman muammo bo'lmaydi sizlarda part 2 da. Ya'ni reading part 2 ikkinchi sizga tushadigan savol turi. Xavas bunda odatda 8 ta reklama banneri beriladi sizga. 8 ta reklama banneriga siz A, B, ya'ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ta javoblarni topishingiz kerak va aytda o'z-o'zidan ikkitasi ortiqcha, ya'ni umuman hech qaysiga tushmaydigan variantlar. Birinchi qiladigan ishimiz bu part 2 ga o'tgan paytimizda part 1 ni mana chiroyli qilib bajarib oldik. Endi part 2 ga o'tgan paytimizda eng birinchi qiladigan ishimiz mana bu javoblarga qarash emas. Eng birinchi qiladigan ishimiz shunchaki birinchi savolni, bizga berilgan birinchi savolni o'qish. Demak, o'qiymiz. The Harbour Side Development is one of the world's most exciting places to shop. Ya'ni Harbour Side Development degan joy deyapti, dunyodagi eng o'sha hayajonlantiradigan narsalardan bittasi, joylardan bittasiki, siz xarid qilishga deyapti. Ya'ni xarid qilishingiz uchun aytdi hamma narsa bordir. Kak bizdagi nima Toshkent Citymi, qanaqadir bitta molmi nimadir ochildi. Endi Toshkentga biz boravermaymiz, qishloqda odammiz. Mana shu o'sha joyga o'xshagan narsa endi. Ya'ni sizni do'konlardan xarid qilishingiz uchun juda ham eng exciting joylardan bittasi deyapti. It's situated right on the edge of Sydney Harbour. Ya'ni u shunchaki Sydney Harbourda burchagida joylashgan ekan. And there are over 200 shops. Ya'ni aytdi 200 dan oshiq do'konlar bor, selling everything. Ya'ni hamma narsa sotishadi aytdi. From homemade sweets, ya'ni uyda pishirilgan shirinliklar to the very latest in the fashion. Ya'ni o'sha nimadagi modadagi eng zo'r narsalargacha deyapti. From Australian souvenirs, ya'ni Avstraliyadagi suvenirlardan tortib, Swiss watches and Japanese cameras, ya'ni Shveysariya soatlari, Yaponiya kameralarigacha sotishar ekan. Demak, aytdi bir so'z bilan aytganda hamma narsa bor, sotib olishingiz mumkin bo'lgan va u mana bu yerdagi eng asosiy biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan narsa exciting place to shop degan narsani aytyapti. Xo'p. Demak, endi siz tushundingiz, o'qib oldingiz. Mana shu umumiy savol part 2 dagi birinchi savolda buni tushunib olganingizdan keyin men har doim o'rgatadigan usulim A dan J gacha bo'lgan javoblarga solishtirib chiqamiz bitta o'qigan narsamizda nima bor, ya'ni tushadigan bormi birorta. Ketdi. Birinchisi, you want to look at modern invention scientific discoveries. Ya'ni aytdi modern invention, ya'ni zamonaviy nimalar, ya'ni tadqiqotlar yoki scientific discoverylar haqida gap ketdimi birda? Yo'q, demak, tushmas ekan. Va bu yerda eng asosiy narsa your 12-year-old daughter go with you. Ya'ni 12 yoshli qizingiz siz bilan boradi. Umuman bu haqida gap ketgan, demak, tushmaydi. You want to see some of the animals that Australia famous for. Animallar haqida gap ketdimi? Yo'q, demak, bu ham tushmaydi. You are interested in modern buildings. And like to know as much as possible about them. Ya'ni modern building haqida gap ketdimi? Yo'q, bu yerda shop haqida gap ketyapti. Sotib olish, narsa sotib olish. D. You are crazy about. Xo'sh, mana sal tushyapti. Siz shopping nimasida juda ham xullas xarid qilish jinnisiz siz. And would like to go to place, ya'ni joyga, shunaqa joyga borish xohlaysizki, where you can visit various kinds of shops. Ya'ni siz har xil turdagi do'konlarga tashrif buyura oladigan joyga borishni xohlaysiz deb mana shu nimada aytyapti. Va o'z-o'zidan batda nima deydi? Mana bu yerda 200 dan oshiq do'konlar bor edi degan narsani aytyapti. Buni qilsak bo'lmas ekan. Anaqa qilsak adashmasam yaxshiroq bo'ladi. Ya'ni aytdi 200 dan oshiq do'konlar bor. Shunda nima bo'lyapti? Bir-biriga sinonim bo'lib turgan narsalar mana bu yerda various kinds of shops bo'lyapti bu javobimizda.
bunga tushishi mumkin bo'lgan. Sababi 200 dan oshiq har xil turdagi do'konlar bo'ladi. Demak, tushunarli bo'ladigan bo'lsa, dini shunchaki to'g'ri javob sifatida olib, qog'ozingiz ustiga shu dini o'chirib chizib qo'yishingiz kerak. Sababi o'sha bu usulda bitta har biriga solishtirib chiqasiz, miya o'zi mana bu dini ustiga chizib qo'yganingiz uchun avtomatik tarzda tashlab o'tib ketadi. Ya'ni buni yana qaytarib o'tadigan bo'lsangiz, vaqtingiz ketib qoladi. Shuning uchun vaqtdan o'tish maqsadida ustiga bitta chizib qo'yasiz. Men qizilga olib qo'ydim, endi siz qizilga olib qo'ya olmaysiz. Shunchaki ustiga chizib qo'ysangiz, D javobga keyingi safar to'xtalib o'tmaydi miya avtomatik tarzda. Xo'p, tushunarli bo'ladigan bo'lsa, davom etyapmiz. The Australian Wildlife Park has been specially built to give people an extra close look at Australian native animals. Australian Wildlife Park degan joy deyapti, special, ya'ni spetsialni qurilgan ekanki, odamlarga o'sha Avstraliyadagi native animallar, ya'ni native animal nima edi bu? O'sha mahalliy hayvonlarga close look, ya'ni yaqinroq e'tibor qaratishlari uchun qurilgan ekan bu narsa. Ya'ni bu joy. Have your photo taken with a kangaroo, touch and feed koala bears, ya'ni siz o'sha kenguru yoki nima koala bearlar bilan rasmga tushgansiz yoki ularda ushlaganmisiz. There are talks every afternoon, ya'ni har abeddan keyin, abed mahalla mana shu about these animals, mana shu hayvonlar haqida kimdir chiqib gapiraverar ekan, which are only found in this part of the world. Ya'ni qaysiki faqatgina mana shu dunyoning mana shu qismida topiladigan. Ya'ni dunyoning mana shu qismida topiladigan deb hayvonlarni nazarda tutyapti. Ya'ni kenguru va koala bearlar faqatgina haqiqatan Avstraliyada bor xolos. Boshqa joyda topib bo'lmaydi. Excellent souvenir shop. Ya'ni aytdi, shu bilan birgalikda souvenir shoplar ham bor. Demak, bu yerda umumiy asosiy e'tibor qaratadigan narsamiz specially built, ya'ni bu joy maxsus qurilgan ekan. Odamlar, ya'ni people close look, ya'ni yaxshiroq e'tibor qaratishlari uchun Australia's native animals, ya'ni native animallar nima edi? Kenguru va mana bu yerdagi koala bearlarimiz. Mana shu ikkalasi deyapti. Demak, tepaga chiqamizda javoblarga yana solishtirib chiqamiz. Xo'p, mana bu ikkinchi hozirgi o'qigan joyimizda modern inventions yoki scientific discovery yo'q. You want to see some of the animals that Australia is famous for. Ya'ni siz ba'zi bir hayvonlarni ko'rish xohlaysizki, Australia o'shalar bilan mashhur bo'lgan degan narsani aytyapti. Xo'p, B javob sal-pal tushyapti. Bitta narsani aytib qo'yishim kerak sizlarga, imkoni boricha oxirigacha tushinglar. Hali endi birda tusha olmadik. Sababi bu javobdan ham ko'ra yaqinroq nimadir bo'lishi mumkin. Xo'p, C modern building demak yo'q, hozircha B deb o'ylayapmiz biz. E you would like to find as much about Australian history and inhabitants. Australian history haqida gap ketgan yo'q. Railway system, ya'ni poyezd yo'l sistemasi yo'q. Marine and live birds, ya'ni dengiz hayvonlari, qushlar yo'q, bu ham yo'q. You want to buy gifts for your father, bu ham yo'q. Demak, you was a cactus museum, bu ham yo'q. You are a fan of books, movies, bu ham yo'q. Demak, o'z-o'zidan biz B'ni belgilab qo'yamiz, B'ni chiqarib tashlaymiz nimadan. Xo'p, demak, B bilan D ketdi bizda. 1ga B bo'lyapti, 2ga D, birga D bo'lyapti, 2ga B javob bo'lyapti. Xo'p, endi davom etamiz, yana o'qiymiz, 3ga o'tyapmiz. A visit to the Australian Museum is like an adventure across Australia. Ya'ni Australia muzeyiga tashrif deyapti. Shunaqa narsaga butun Australia bo'ylab adventure, ya'ni sayohatga o'xshaydi deyapti. There are exhibitions on the people and their way of life. Ya'ni odamlarda yashash tarzi, shu bilan birgalikda ular uchun nima qiladi, yashash tarzlarini exhibition, ya'ni exhibition o'zbekchasi nima edi? Hali suvni bir nima qilib tayyorlab chiqishlar bilan ko'rsatib qo'yishadi deganday narsa. Exhibition o'zbekchasi hozir 100% kelmayapti. And the whole continent, ya'ni butun o'sha Avstraliya kontinenti, qit'asi bu nima ham ko'rsatishadi deyapti. Talks and guided tours help to make your visit unforgettable. Ya'ni atdagi chiqishlar, shu bilan birgalikda guided tourlar, ya'ni
ikisi boshqarib nima qilishi, ha albatta namoyish, rahmat, nima talks and guided tourlar sizni vizitingizni, tashrifingizni umuman unforgettable, unutilmas qilishga yordam beradi. Help yordam bermoq o'z-o'zidan. There are also cafe and good bookshop selling excellent maps. Ya'ni atda kafe, bookshoplar va shu bilan birgalikda excellent maplar bor. Xo'p, bizga asosiy e'tibor qaratadigan narsamiz Australia visit deyapti, ya'ni tashrif, qayerga tashrif? Australia muzeyiga. Nima bo'lyapti? Adventure like deyapti, ya'ni o'xshaydi adventure across Australia. Chunki aytdi exhibitionlar bor, namoyishlar bor, odamlar haqida va ularning yashash tarzi haqida deyapti. Va shu bilan birgalikda whole continent, ya'ni butun qit'a bo'yicha ham siz aytdi ma'lumotlarni olasiz. Mana shu eng kerakli joylari bo'lyapti bu yerda. Demak, umumiy bu yerda o'qigan narsamiz odamlar va shu bilan birgalikda aytdi yashash tarzi butun qit'a haqida Australia muzeyida siz sayohat qilib adventure'ga o'xshash narsalarni olishingiz mumkin ekan. Demak, solishtirib chiqyapmiz. You want to look modern invention, scientific discovery. Bu narsa demak yo'q. You are interested in modern building and like modern buildingda qiziqasiz, shu narsa modern buildingda bor deyaptimi? Yo'q, demak modern buildinglar umuman yo'q. EU deyapmiz, dini allaqachon biz belgilab olganmiz. You would like to find out as much as possible about Australian history and inhabitants. Demak, to'g'ri javob mana shunga o'xshayapti. Sababi siz find out, o'rganishni xohlaysiz, as much as possible, ya'ni yetarli darajada ko'p Australian history and inhabitants, ya'ni atda yashaydigan odamlar hamda Australiyaning o'zining tarixini o'rganishni xohlaysiz degan narsani aytyapti. Demak, hozircha deb o'ylab turibmiz. I would like to know about railway system. Railway system haqida gap ketgan yo'q. Marine life birds yo'q. You want to buy gifts. Bu narsa ham yo'q. Who interested in arts? Ya'ni san'atga qiziqadigan dadangizga nima do'konlardan sovg'a sotib olmoqchi deyapti. Yo'q, bu narsa ham. You want to visit Cactus Museum? Bu ham yo'q. You are a fan of books and movies? Bu ham yo'q. Demak, o'z-o'zidan to'g'ri javob deb biz i'ni belgilayveramiz va i'ni ham ustiga chizib chiqarib tashlashimiz kerak. Demak, to'rga o'tyapmiz. The Opera House. The Opera House, this is a 20th century masterpiece of engineering and offers top international performance. Opera House degan joy deyapti, 20-asrda engineering, ya'ni qurilish yoki shunga o'xshagan narsasi bo'yicha masterpiece, ya'ni umuman eng zo'r darajadagi nimasi bo'lgan va juda top darajadagi international performancelarda taklif qiladi deyapti. A guided tour lasts 2 hours, ya'ni sizni o'sha gid bilan boradigan turist 2 soat bo'ladi, and is available any day between 9 a.m. and 4 a.m. va available degani bu o'sha bor bo'ladiki, xohlagan kuningizda 9 dan boshlab turib obeddan keyingi 4 gacha. Xo'p, bitta narsaga e'tibor qaratishlaringizni men sizlardan so'rab qolgan bo'lardim. Odatda juda ham ko'pchilikda tarjima bilan muammolar bor. Men hozir sizlarga birula tarjimani ham o'rgatib ketyapman. Tarjimani qanaqa o'rgatib ketyapman deydigan bo'lsangiz, guided tour lasts 2 hours degan narsani aytyapman. Ya'ni guided tour lasts 2 hours. Sizlarga tarjima qilib beryapman birula. O'sha siz bilan gid bilan boradigan turist 2 soat davom etadi. Odatda bitta uzun gapni tarjima qilish qiyin bo'ladi. Shuning uchun o'rtasidan bo'lib olish kerak. O'quvchilarimga ham o'rgatganman bu narsani, hozir sizga ham o'rgatib qo'ymoqchiman. Ya'ni and degan and yoki z shunaqa bog'lovchilarda nimasiga qaraydigan bo'lsangiz, bulargacha va bulardan keyingi bo'lgan gapni tarjima qilsangiz osonroq tarjima qilasiz. Ya'ni miya birdaniga bosim ostida ishlamaydi. Gaplarni bir-biriga qo'shib olish keyin muammo emas. Ya'ni tarjima qilganingizdan keyin. Shuning uchun sizlarga imkoni boricha o'qib tarjima qilib berishimga ham e'tibor qaratsalaring, bular tarjimalaring ham o'sib ketadi men darslarimiz davomida. Hop, davom etyapmiz. Special backstage tours are available on Sundays. Ya'ni yakshanba kunlari backstage, ya'ni o'sha orqa tarafdagi nimalarni ko'rish mumkin deyapti.
Hop, endi umumiy batdagi asosiy narsa Opera House ekan, 20-asrda masterpiece, ya'ni juda ham eng zo'r qurilgan narsasi deyapti. Va top international performancelarda atda ko'rishimiz mumkin ekan. Demak, yana solishtirib chiqamiz. Modern invention, scientific discovery, 12 yoshli qiziz bilan borishingiz kerak. Bu narsa yo'q. You are interested in modern buildings. Hop, mayli, modern building bor atda hozirgamiz. And like to know as much as possible about them. Ya'ni ular haqida ko'proq bilishni xohlaysiz. Demak, hozircha C deb o'ylab turamiz. Qolganiga solishtirib chiqamiz. D bilan E allaqachon chiqib ketgan. Bunday qarab o'tirishimiz shart emas. F. You'd like to know about railway system in Australia. Railway system haqida gap ketgan yo'qda. Find out more Australian marine life birds bu ham ketgan yo'q. Buy gifts, ya'ni artga qiziqadigan otangizga sovg'a sotib olish yo'q. You want to visit Cactus Museum haqidagi kitob va movielar haqida umuman gap ketgan yo'q. Demak, o'z-o'zidan to'g'ri javobni biz C deb belgilaymiz va shu inshaalloh to'g'ri chiqadi. Ko'rganingizdek, 4 ta javobni mana bu yerdagi D bilan E ni ustiga chizib ketganim uchun to'xtab ham o'tirmadim. Shuning uchun sizlarga maslahatim, bu usul eng zo'r sinalgan usul, ammo shunaqa qiyinchiligi bor. Qiyinchiligi emas, bu shunchaki qalamda yoki ruchkada bunday javobni ustiga chizib qo'yish muammo bo'lmasa kerak, juda ham ko'pchilik uchun. Agar mabodo muammo bo'lsa, chaqirsiz, men o'zim chizib berib kelaman, yoki step-tezda reading bajarib turganingizda chizishib yuboraman. O'chirib turaman tanlagan javobingizni. Hop. Demak, davom etyapmiz. 5 ga yetib keldik. The State Library is the oldest part of Sydney. Ya'ni Sydneyda State Library degan joy eng qari, ya'ni eng nima deydi? Qari demaylikda, mana shu yerda o'zi old degani qari degani, oldest degani eng qari degani. Ya'ni eng eski deb turib tarjima qilsak bo'laveradi bu narsani. Ya'ni Sydneyda eng eski joylaridan bittasi. Ya'ni ancha tarixga ega degani. There are free film screenings, ya'ni atda tekin o'sha nimalar bor, ya'ni video kino qo'yiladigan skrinlar bor, ya'ni katta skrinlar, guided tours, ya'ni o'sha gid bilan boradigan turlar esa educational activity, ya'ni ta'limga aloqador aktivitelar bor. It has regular exhibitions of books on science and technology. Ya'ni atda nima exhibition nima deyik? Voy, o'zbekchasini kelmay qoldi, esimdan chiqib qoldi. Hali endi Azzahra Rustam yozishdi. Showda, ko'rgazmalar bor, kitoblar va shu bilan kitoblar haqida va u kitoblar ham odatda science va technology nimasida bo'ladi. Ya'ni ilm fanga va texnologiyaga bog'langan. Learn to use a microcomputer, ya'ni mikrokompyuterdan foydalanishni o'rganing. Watch a videolar ko'ring yoki look through the library shop, ya'ni atdagi library shopdan ko'ring, o'ting degan narsani aytyapti. Hop, endi bu yerda asosiy bizga e'tibor qaratadigan narsamiz there are free film screenings, ya'ni tekin film ko'radigan joylar bor, educational activitylar, shu bilan birgalikda booklar bor, eng asosiysi, ya'ni kitoblar bor. Demak, bu yerda ikkita narsa bo'lyapti, kino va mana shu kitoblarga haqida gap ketyapti ko'proq. Yana solishtirib chiqishni boshlaymiz. Adashmasam bu yo'q, hech qanaqa 12-year-old daughter haqida gap ketgan. Tashlab o'tib ketamizda F ga tushamiz. You would like to know about railway system haqida gap ketgan yo'q. You would like to find out more about Australian marine life. Bu ham yo'q. You want to buy gifts. Bu ham yo'q. You want to visit Cactus Museum. Bu ham yo'q. Va J qolyapti bizda. You are a fan of books and movies. Ya'ni mana books and movies chiqyapti bizda. Bitta fan of degan narsa, ya'ni nimasiz, bo'lay как ishqibozisiz bu kitob movielarda, and would like to see va ular haqida yana ko'proq narsa ko'rishni xohlaysiz degan narsani aytyapti. Would like to see, o'sha borib ko'rishni xohlaysiz va o'z-o'zidan bizga to'g'ri javob bo'lib mashina olamiz, sababi 100% holatda tushyapti. Tushunarli bo'lyaptimi darsimiz?
endi tushunarli bo'ladi-da, endi kuchli o'qituvchi o'tyapsizlarga, tushunarli bo'lmasa u o'zlaringni miyalaringni qayerdadir bolit bo'shab qolganda. Xo'p, davom etyapmiz. Ozgina hazil qilib turaman, shunaqa xafa bo'lmaysizlar. Hazil bo'lmasa, hamma ishbilarmon kalbasa, ya'ni seryozni nimaga o'tib olishi bu juda yomon narsa. Xo'p, demak 6 ga keldik. Zerikib qolmagan bo'lsalaring, yarim yo'lda chiqib ketmagan bo'lsalaring, darsdan uxlab qolmagan bo'lsalaring, davom etyapmiz. Hop, surrounded by the modern city, the Rocks is the oldest part of Sydney and full of history. Ya'ni Rocks degan joy deyapti, modern city zamonaviy shahar bilan o'ralgan Sydneyda eng o'sha eski joylardan bittasi va full of history. Ya'ni nimaga ham tarixga ham juda ham boy. On weekends, there are outdoor concerts and street therapy to enjoy. Ya'ni hafta oxirlarida outdoor konsertlar va shu bilan birgalikda street therapy, ya'ni nimada ko'chada shunaqa narsalar sotadigan yoki bir nimalar bo'ladi. Ya'ni har xil aktivitylar olib boriladi aytdi. Every Saturday and Sunday, ya'ni har shanba va yakshanba kunlari there is a market, ya'ni do'konlar bozor bo'ladi. Market bozor degan ma'noda kelyapti. Where it's possible to buy works of local artists. Ya'ni to buy, ya'ni sotib olmoq, bayda hamma biladi. Local artist, mahalliy o'sha artistlarda nimalarini, narsalarini sotib olishga imkon bo'lar ekan, o'sha yerda narsa sotib o'tirishar ekan. Xo'p, demak umumiy ma'no shu bo'lyapti. Eng asosiy kerakli joyi every Saturday and Sunday there is a market where it's possible to buy the works of local artists. Mahalliy artistlarda narsalarini sotib olish mumkin ekan shanba va yakshanba kunlari. Demak, ketdi. Hop, 12 yoshli qiz umuman yo'q, edi chiqarib tashlaymiz-da. Bir yoshdan Fdan 4 ta javobga moslab chiqamiz. You would like to know about railway system? Yo'q. You would like to find more about marine life and birds? Yo'q. You want to buy gifts for your father? Who is interested in arts? Hop. Who is interested in arts degan joy eng asosiy kerakli narsa bo'lyapti. Ya'ni bizga o'sha san'atga qiziqadigan dadangizga nimalarda sovg'alar sotib olishingiz kerak. Sovg'ani qayerdan olasiz? O'z-o'zidan mana bu yerda market bo'ladi, ya'ni bozor bo'ladi deyapti. Bozordan siz local artistlarda narsalarini sotib olishingiz mumkin. Va H bizga to'g'ri javob bo'lyapti. Shuning uchun buni ustiga chizib qo'yamiz. Tushunarlimi? Demak, keyingisiga o'tyapmiz. Ikkita qoldi. One of the world's leading museum, ya'ni dunyoni lider muzeumlaridan bittasi, the Powerhouse Museum has over 25 exhibitions on the latest developments in science and technology. Ya'ni dunyodagi lider muzeylardan bittasi Powerhouse muzeyida deyapti, 25 ta har xil turdagi narsalar o'tkaziladi. Latest development in science technology. Ya'ni science va texnologiya bo'yicha oxirgi o'sha ishlab chiqarilgan narsalardan da. Everything from a NASA space station, ya'ni NASAdan bo'ladimi, to the first car ever built, ya'ni eng birinchi qurilgan mashina can be found at this museum. Ya'ni NASAdan tortib deyapti. Siz eng birinchi yasalgan karlargacha, mashinalargacha aytdan topishingiz mumkin. There are also many activities for children here. To'g'ri javob to'g'ri bo'ldik. Nima deb o'ylaymiz? Javobga qaramasdan turib kim aytadi? To'g'ri javobni. Bitta chatga yozib oringlarchi. Eng asosiy bizga kerakli bo'ladigan narsa, chatda hech kim qolmabdi, bitta qarab qo'yaylik. 2 kishi o'tiribdimi, 3 kishi o'tiribdimi? Ancha odam bor ekan. Xo'p, nima deb o'ylaymiz? Hali endi bitta javobda siz 12 yoshli qizingiz bilan borishni xohlaysiz, 12 yoshli qizingiz bilan borishni xohlaysiz. Mana shu yerga kerak ekan. Chatdan aksiyada to'g'ri. A. Ya'ni you want to look modern inventions and scientific discoveries. Modern invention batta
Bitta hozir man sizlarga bitta isbotlab beraman, ko'rsatib beraman sizlarga. Modern invention degan narsa, latest development in science degan narsa, science and technologyga umumiy bo'lib ketyapti bu ikkala narsa. Va atta 12 yoshli qizingiz bilan borishni xohlaysiz degan joyi, mana bu oxirida belgilagan joyimiz, there are also many activities for children here. Shunga tushyapti. Demak, o'z-o'zidan javob ham chiqib ketdi bizda. O'chirib qo'yamiz, ustiga chizamizda. Ani o'chirib qo'yamiz. Juda ham oddiy, juda ham sodda. Agar siz shunaqa yondashadigan bo'lsangiz, mana bu belgilangan joylari eng muhim. Ya'ni ma'noni o'zgartirib yuboradigan joylar mana shu joylashgan. Buni topib olishga o'zi kuchli read bo'lishingiz kerak. Oxirgisi, Taronga Zoo has Australia's finest collection of rainforest birds. Taronga Zoo deyapti, Australiyani eng yaxshi rainforest qushlarini deyapti. O'sha o'zbekchasi nima edi? O'rmon, tropik qushni deyapti. Eng yaxshi kolleksiyasi bor deyapti mana shu Taronga Zoo'da. And va a sea life center, ya'ni sea life center ham bor ekan. Bitta asosiy narsa finest collection rainforest birds bo'lyapti. Birovni belgilab ketaylik. Sea life center ham bor ekan bu yerda. Which has many of the fish, ya'ni qaysiki juda ham ko'p baliqlar bor, that can be found off the coasts of Australia. Ya'ni nimalarda? Avstraliyaning qirg'oqlarida topiladigan va Yangi Zelandiya Avstraliya qirg'oqlarida topiladigan baliq turlari ham bor deyapti. Ya'ni bu yerda baliqlar ham bor ekan, qushlar ham bor ekan. Demak, bir nimani hidi kelyapti. Hozir topamiz uni. Bir qaytarib rasa ko'rdik shu javobni ham. Yod bo'lib ketuvdi adashmasam. Taronga is also famous large group of South Asian, East Asian monkey snakes are available at the cafe. Endi bag'i kerak emas. Bu mana shu eng kerakli joylari. Hop, mana bu yerda bizda 3 ta javob qoldi xolos. Railway system bormi? Bu yerda yo'q. You would like to find out more about Australian marine life and birds. Ya'ni marine life degani dengiz va birds o'z-o'zidan qushlar degani. Hatta umumiy ma'no xuddi mana shunga ketyapti. Xo'p, F deb aytishibdi, adashmasam ko'rmasdan turib nima qildilaring. Railway system degani, railway system bu o'sha poyezd yo'lidagi sistema degani. Poyezd yo'lidagi sistema gapida haq ketmadi. Ajoyib. Haqida gap ketmadi. Railway system yo'q edi. Shuning uchun marine life and birds G to'g'ri javob bo'lyapti. Bahodirov to'ppa-to'g'ri topishdi. Yaxshi eslab qolishgan ekan javobni. Xo'sh, qalay? Tushunarlimi? Mana F bilan bizga bu ortiqcha narsa, bu ham ortiqcha narsa. Umumiy hisobda biz hammasiga javob berib bo'ldik. Ya'ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 taga 8 ta javobni belgilab qo'ydik. Xo'sh, tushunarlimi hammaga? Mana shu reading part 2 bo'ladi. Nimamizdagi, ya'ni multi-level reading part 2 bo'ladi. Ana shunaqa usulda ishlaydigan bo'lsangiz, juda ham ajoyib natijaga erishasiz. Xo'p, endi hozir men sizlarga tushuntirib o'tirganim uchun juda ham ko'p vaqt ketdi. Aslida tushuntirmaydigan bo'lsam, har bir savolga, mana shu bitta savolga o'rtacha hisobda 15 sekundda javob bera olaman o'zim. Ya'ni bu odam qilgan ishni odam qiladi. Siz ham 15 sekundda javob beradigan bo'lsangiz, mana kalkulyatorda bitta ochaylik. Kalkulyatorda bitta ochadigan bo'lsak, mana 15 sekundda bitta savolga javob bersangiz, mana aytaylik, juda ham kuchli bo'lmasa ham, mana 20 sekund deylik. Ha, bo'pti, qo'ymadingiz. 30 sekund deylik, mana yarim minutda javob bering bittasiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buni ko'paytiramiz 8 ga teng bossak 240 sekund. Bu degani taxminan 4 minut vaqt bo'ladi. Ya'ni 4 minutda siz bemalol mana shu 8 ta savolga javob berib bo'lasiz.
Mana o'ylab ko'raylik, oddiy misol. Bunga 2 minutda javob bersak, ya'ni part 1 ga, part 2 ga 4 minutda javob bersak, 6 minut. Bizga reading bo'yicha 1 soat vaqt beriladi o'zi aslida. 1 soatda 6 minut. Hali sizda qolgan partlar bajargani 54 minut. Mana 10 minutda bajargan ikkitasini 50 minut vaqtingiz bo'ladi. Shuning uchun vaqtga e'tibor qaratish readingda eng zo'r narsalardan bittasi. Bu readingda nimasini, ya'ni nimani oshirishda ham kuchli reader bo'lishga imkoni boricha bitta dars qilamiz. Tarjimalarga ham imkoni boricha bitta yondoshib beraman o'zim. Ertaga yoki indingali darslarimizda qanaqa to'g'ri tarjima qilish, readingda qayerdan to'g'ri javoblar topish, hammasi haqida jinday kattaroq nimalarga borganimizda part 3 dan boshlaymiz. Ya'ni ertaga o'tamiz. Mana part 3 ni boshlab qo'yganman o'zi. Mana ko'rishlar mumkin. Faqat mana shunaqa qilib chiroyli qilib o'zim yozib chiqishga ulgurmadim. Gapni ochig'i. Shuning uchun ertaga o'tamiz part 3 ni. Xo'p, bugungi dars oldingiga qaraganda ancha nima bo'ldimi? Ya'ni plusi bo'ldimi sizlarga? Yaxshi nima deydi? Sifati, boshqa narsasi haqida. Dars haqida fikringiz. Dars haqida fikringiz degan joyimda yozib qo'yavering. Sababi sizdan keyingi kiradigan dangasalar ham balkim mana shu sizni fikringizga qarab, dars haqiqatdan zo'r bo'libdi deb o'ylab, yana onlayn turishar. Savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol savollarni ham berishlari mumkin. Savollaringiz bormi? Agar mana shu reading bo'yicha mabodo tushunmagan joyingiz bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda tushunmadim. Mana bu yerda mana nimaga bu bo'ldi? Men bunaqa deb o'ylab turdim degan narsa bo'ladigan bo'lsa, bemalol savollarga ham ochiqmiz. Ibrohimov. Malades. Yashang. Sizda zo'r o'zgarish bo'lyapti. Qattiq harakat qilsangiz, inshaalloh yaxshi natija bo'ladi. Xo'p, endi o'quvchilarimiz bilan gaplashamiz. Agarda o'quvchimiz bo'lishni xohlaydigan bo'lsangiz, Telegram, YouTube kanallarimizda linklarimiz bor. Bemalol qo'shilib, mana shu yerdan ko'rib ko'rishingiz mumkin darslarimiz haqida. Endi bugungi darsimiz mana shundan iborat. Demak, stop recordingni bosaveramiz. Rahmat e'tiborlaring uchun. Rekord to'xtatib xolos, qolganlar bilan jinday gaplashamiz.